космос, и я ее люблю. Она мой океан, и я в ней тону. Она лучше всех, она мой успех. А я с ней до конца. Алеш, как ты сам криза? Я буду любить тебя всегда, и пусть ведет меня дорога в никуда. Моя душа, она только... Ай, карагим, да учурашуге культурный чихсен болмейдам, а дуппы деям чихадам, а учурашуге. Дадам айткан, да? Дадам айткан, дуппы эркекшіні корки деген. Йо, торы, дуппы эркекшіні корки, сәні мей кей болды. А группа дейлар, одан зири чипкет. Йо, кіргенде язып тұрсыйлар болмайдымы? Бітті, бітті язып, шына қайын қиымы ем, хаммай... Сақиқа вақт ажыратын? Хайот? 35 жыл болды сізге тұрмышке шыққанымге. 5 дақиқа вақт ажыратын десем, хайот дейсіз. 5 дақиқа вақт ажыратын десем, хайот дейсіз, хайот дейсіз. Nima o'zi bu hayot? O'g'alcha hayot to'man. Bo'lgan, bo'lgan, nimaga bo'lmagan? Bo'lgan. Bor boboyim oppoq. Hassasi uzun choq. Peshana. Peshana bilan ish yo'q. Hassasi uzun choq bo'lsa bo'l. Guli. Gulya. Gulichka. Ey, menga qara. Nima bo'ldi? Menga qara, yig'lavassam. Ey, qo'y sen-chi, o'zim senga cho'tki yigit top beraman, yig'lama bo'l. It's the one and only Ego Double G. Snoop Dogg. Sevamanda, sevadida, lekin yorunda xayolida nimadir bor ha ha ha. Yo'q, yo'q, yo'q. Ha ha ha. Nima deyapsan? Cho'ntagingda begona qizlarni rasmi chiqaveradi, jonim chiqaveradi. Qo'shamiz. Stretch your wings and fly. Go. Katta domlar bor ekan, yina. Que dale ver una matlaju na завтра ман был потерян я был хлам но раз надо то карам лица звонки городом мой посыл кричит двором ты my love твою я сам это правда it's not spam все что нужно там bir soat bo'ldi toqatim bo'ldi sen esa yo'q meni bo'larim bo'ldi kayfiyat yaxshi yomoni emas bo'ldi endi senga kerakmas kema вообще ol kazyol вообщеga balo bormi ati turgan sigirlar ham bizdan yaxshirib aytadi Norin qani? Xos qilaman xotin. Har doim shunaqa. Xos qilaman xotin, xos qilaman xotin deb quyon rasmini chizib yuborasiz. Morojna berdi, saza beraman, soxota berdi, saza beraman. Ko'ylak berdi, saza beraman, tafchika berdi, saza beraman. Moshina berdi, saza beraman, samolyot desa, samolyot beraman. Keldi. Xotin, mana sizni sizlayman-u. Mana ko'chada o'rtoqlarim birontasi xotinni sizlamaydi-da. Mana ham sizni sansirasam xafa bo'lmaysizmi? Nega xafa bo'lar ekanman, adasi? Odam o'ziga yaqin olgandan sansiriydi. Sen ham bemalol sansirar. Yaqqon san xabar xabar ekan, yaqqon san
qilasan? Qanaqa budur-budur? А я представляю, как грубо я тебя на колени поставлю. Все тебя обиды припомню, за все извиняться заставлю. А на самом деле я просто... Yaxshimiz sizdajon, mehribonim onajon. Sizni sog'indim yana, ko'zlarim to'lgan yoshga. Ada oya sizlarni sog'inganman juda. Yana siz musofirda, yana mamdan uz. Hayotingizda shunday inson topingki, siz telefonni o'chirganingiz zahoti sizga qayta qo'ng'iroq qilsin. G'urursizlik uchun emas, sizni yo'qotishdan qo'rqqani uchun. Моя мадама, моя навсегда ма, ты моя дама, моя мадама, о, моя мадама. Nech pul oylik oldingiz? Nima edi? Haligi ishxonaga yangi ko'ynak kelibdi-da. Ah, shuni ko'ynak kimi o'ylagan? Kiyib bormoqchi edim, olib berasizmi? Nech pul ekan? Qimmat emas, 800.